O'chirib qo'yaman hozir. Ey, chiqib ketdim. Chiqib ketdim. Karimjon, hazillashma. Olib ket. Bo'pti, bo'pti. Bilasas ketdi. Endi haqiqatni bilish kerak-da odam. Menda zo'r fikr bor-da hozir. To'xtab turgin. Hop, bu o'yinni men o'ynagan bo'lsam, Bamimi? Haligi o'yin? Ha. Naqi kerak. Yo'q, to'xta, biza hozir Karimjonni shoot qiladigan o'yin o'ynaymiz. Qanaqa shu o'yin? Yo, naqi kerak senga? Na, na. Olib kelgin, hazillashmang, otib yuboraman hozir. Qo'ymayman. Qo'yyapsan-da, o'ynagan o'yiningni. Minecraft internet deydigansan-ku. Internet ida, shuning uchun kirolmayapman. Bekor qilishga bos bor bo'ldi. Kirgin, kirgin. Bo'lmaydi, bekor qilish. Bundoqchi. Xullas, hammaga xayr. Onangni katta. Karimjon. Bo'lib o'chib.